Xudo boshliq, menga bugun voqearoq javob bersangiz, uyga borib yuvadigan kiyimlarim bor, shu yuvardim. Endi kiyim yuvmaysan. Kirmoshlab bermoqchimisiz? Yo'q. Xotin olib bermoqchiman senga. A yo'q. Qo'ysangizchi, o'rtoq boshliq. Ha, uyalib ketdingmi? Uydagilarga aytay bo'lmasa. Yo'q. Biz zamonaviy bo'lishimiz kerak. Ikkalamiz boramiz sovchilikka. Zamonaviy sovchilar bu, bu? Ha. Ha, kiyimlarimni alishtirib kelay uyga borib. Uni ham uylab qo'yganman. Kecha oylik tushadi. Sizni hisobingizdan. Tamam, sizdan meni tog'am o'rtoq boshliq. I don't read the newspapers because they all have Ey, shoshmang. Ha? A kuyov bola, man, siz nega kiyinib oldingiz? Endi formada bormayman-ku. Butun mahalla chiqsin, keyin militsiya bosdi bo'landi. Ha, bu gapingiz